Так, oldiga mana мягкий bomba amortizatorlardan qo'ydik, yumshoq. Так, mana Mersanli bloklar qoqdik. Bundan oldingi ustalar mana bunga kobalt stabilizator qo'ygani uchun mana bu teshigini teshib katta qilishganiga tokerda втулка yasattirib, qani втулка? Mana shu втулка dan mana qo'yib beramiz, boshqa iloji yo'q. Mana shu narsa mana bu yerga kiradi mana. Iloji boricha shuning uchun mashinani faqat spetsialistga berib, mana bunaqa urod qilmasinlar. Iloji boricha nimaga deganda ertaga mana buni sotib olib zamena qilish kerak. Toker shuni yasab bermasa shu zamena edi. Mana bu tomon amortizatorlari ham yangi. Mana Mersanli blok mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Agar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mana sharoitlarni ham yangisidan qo'yib, smaska qilib teramiz xudo xohlasa. Shuning uchun ishonchli ustalarga olib borib, чётко qilib teringlar, ertaga mana bunaqa problema bo'lib yotmasin.